Assalomu alaykum, hurmatli matbuot anjumani mehmonlari, jurnalistlar, xush kelibsiz. Shu kunning eng muhim ijtimoiy siyosiy mavzularga bag'ishlangan matbuot anjumanlari davom etadi. Bugungi matbuot anjumanimizda innovatsion rivojlanish vazirligi rahbariyati mutasaddilari ishtirok etishyapti. Demak, 2022-yilning 6-iyul kuni O'zbekiston Respublikasi prezidentining farmoni bilan O'zbekiston Respublikasining 2022-2026-yillarga innovatsion rivojlanish strategiyasi tasdiqlandi. Bugungi matbuot anjumani davomida mazkur strategiyaning mazmun mohiyati, ahamiyati va strategiya doirasida amalga oshiriladigan ishlar bo'yicha ma'lumotlar taqdim qilinadi. Biz to'g'ridan to'g'ri jonli efirdamiz. Bizning UzReport O'zbekiston 24 telekanallari, radio tinglovchilari O'zbekiston 24 radio kanali orqali, shuningdek internet tarmoqlarida, Facebookda agentligimiz va UzReport telekanallarining sahifasida ham jonli efirni ko'rib, kuzatib, savollar, takliflar yo'llash imkoniyatiga egasiz. Bugungi matbuot anjumanimizda O'zbekiston Respublikasi innovatsion rivojlanish vaziri Ibrohim Abdurahmonov, innovatsion rivojlanish vazirligi innovatsion rivojlantirish strategiyasi yig'ma axborot tahlil boshqarmasining boshlig'i Farhod Jumayev hamda innovatsion rivojlanish vazirining matbuot kotibi, axborot siyosati masalalari bo'yicha maslahatchisi Nazokat Abduqunduzova spiker sifatida ishtirok etishyapti. Hurmatli jurnalistlar, demak, mavzu bo'yicha dastlab spikerlarimiz, hurmatli vazirimiz ma'lumotlarini, strategiya bo'yicha qilinadigan ishlar bo'yicha axborotlarni beradilar. Keyin kimda savollar bo'lsa, takliflar bo'lsa, savol-javoblarga o'tamiz. Demak, so'zni O'zbekiston Respublikasi innovatsion rivojlanish vaziri Ibrohim Yo'lchiyevichga beramiz. Marhamat. Katta rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli tadbir qatnashchilari, anjuman qatnashchilari. Avvalambor aytish kerakki, mana yangi innovatsion rivojlanish strategiyasi qabul qilindi. Bu butun O'zbekistonni mana shunday innovatsion iqtisodiyotini qanday shakllantirishimizga qo'yilgan eng muhim qadamlardan bo'ldi desam to'g'ri bo'ladi. Sababi mana vazirligimiz tashkil topgandan burun biz qisqa muddatlik innovatsion rivojlanish strategiyasini amalga oshirdik 2019-2021 yillarda. Va bu asosan mana shu ekotizimni shakllantirishga qo'yilgan birinchi qadam edi, shuning uchun ham qisqa muddatlik edi. Bu innovatsion rivojlanish strategiyamiz oxiriga yetgandan keyin mana men hammalarga tarqatdim, buni butun mana respublikamizda ham beramiz. Demak, umuman oxirgi shu 3 yilda, 5 yilda qilingan ishlarni sarhisobi qilingan real bir faktlarga asoslangan biz ma'ruzani e'lon qildik. Va bu joyda aytamanki, mana shu qisqa strategiyani amalga oshirishimiz natijasida biz global innovatsion indeksga qaytdik. Birinchidan 36 pog'ona yuqoriladik va o'tgan yilning o'zida ilmga berilayotgan mablag' innovatsion ekotizimdan qaytyapti degan bir kriteriyamiz bor. Ya'ni berilgan mablag'ni ilmga qaytishi iqtisodiyotga biz 18 pog'ona yuqoriladik o'tgan yilning o'zida. Demak, dastlabki qo'yilgan qisqa muddatli strategiyalarimiz bo'yicha savollar bo'lsa, men javob berishga tayyorman, lekin bugun shunaqangi bir holat paydo bo'ldiki, respublikamizda qisqa muddatli strategiyadan keyin yana yangi qadamlarni belgilab olishimiz kerak edi. Bundan buyog'iga qanday qadamlarni bajaramiz? Agar e'tibor bergan bo'lsanglar, birinchi mana shu qisqa muddatli strategiyamiz asosiga biz missiya qilib butun respublikamizda inson kapitalini rivojlantirishga qaratilgan katta qadamlarni amalga oshirdik. Va bu qadamlarda mana ko'ryapsizlar, ilmga berilgan e'tibor, ilmiy infratuzilmalarni yana qayta shakllantirish, umuman ilmga yangi startup ekotizimini olib kelish, ilmiy faoliyat bilan shug'ullanuvchilarga sharoit yaratishlar bilan shug'ullangan bo'lsak, bugun to'g'ridan to'g'ri innovatsiya, agar bu mablag' deydigan bo'lsak, innovatsiya bu iqtisodiyotga yangi bir yo'nalishlar asosida kapital ishlab chiqarish kerak bo'lsa, bugun yangi strategiyani bajarishga ehtiyoj tug'ildi va bu yangi strategiyamizning asosiy missiyasi qilib albatta inson kapitali eng urg'u beriladi. Bu bizga uyga vazifa sifatida qolyapti. Ya'ni innovatsion ekotizimdagi birinchi bo'g'in ilm, fan, ilmiy infrastrukturalar, inson kapitalini rivojlantirish, g'oyalarni yig'ish, iqtidorlarni umuman qo'llab-quvvatlash bo'yicha hamma oldingi strategiyamizda qo'yilgan vazifalar biz uyga vazifamiz sifatida buni qabul qildik va buni davom ettiramiz. Qilinadigan ishlar juda ko'p. Shu bilan birga biz boshqa bosqichga sakrashimiz kerak edi. Agar qo'yib berilsa olsa, monitorda ko'rishingiz ham mumkin bo'ladiki, umuman innovatsion ekotizim deganda albatta mana men aytgan birinchi bo'g'in, birinchi komponent deymiz, juda muhim hisoblanadi.
va ishlanmalar shu mana shu institutlarda, universitetlarda, ilmiy dargohlarda yaratiladi. Lekin innovatsion rivojlanish vazirligi oldida turgan juda ham katta bir turtki beradigan boshqa bo'g'inlar borki, ya'ni innovatsion komponentlar borki, bularni biz endi to'g'ridan-to'g'ri ekotizimimizga jalb qilishimiz kerak edi. Innovatsion ekotizim deganda, innovatsion iqtisodiyot deganda bu industrial iqtisodiyotdan juda ham katta farq qiladi. Intellektual salohiyatga asoslangan iqtisodiyot birinchi o'rinda albatta birinchi komponentdan chiqayotgan har bir bilim, ilm pulga aylanishi kerak va bu pulga aylanish uchun albatta birinchi komponent iqtisodiyotda albatta bu disruptiv innovatsiyalar deyiladi, ya'ni tubdan yangilovchi innovatsiyalar. Tubdan yangilovchi innovatsiyalarni yaxshiligi shundaki, unga undan yangi ishchi o'rin paydo bo'ladi. Tubdan yangilanuvchi innovatsiyalarda, ya'ni disruptiv innovatsiyalarda, lekin bunga juda ham katta kapital kerak. Kapitalni sarflasangiz, ishchi o'rin bo'ladi va yangi ishlab chiqarish paydo bo'ladi, lekin bu kichkina miqdorda. Mana shu yangi ishlab chiqarishni kengaytirish uchun buni albatta bozorga turg'unlashtirish kerak bo'ladi. Ikkinchi etapi va bozorga turg'unlashtirilgandan keyin turg'unlashgan innovatsiyalar endi ommalashishi kerak bo'ladi. Juda ham ko'p bu effektiv innovatsiyalar, samarador innovatsiyalar deyiladi. Samarador innovatsiyalarni turg'unlashgan innovatsiyalarni yaxshiligi bunga hech qanaqa kapital kerak bo'lmaydi, yangi ishchi o'rinlar paydo bo'lmaydi. Faqat o'sha bor ishchi o'rinlar sarflangan kapital bozorga moslashadi. Samarador innovatsiyalarni yaxshiligi bu ommalashadi, juda ko'p kapital ishlab chiqariladi va bu kapitalni ishlab chiqarishda ishchi o'rinlar yo'qolib ketadi. Ishchi o'rinlar yo'qolib ketgandan keyin endi o'sha ishlab chiqarilgan kapitalning ikkita yo'li bor. Kapitalni kapitalga sarflasangiz bo'ladi, bu samarali innovatsiya, ya'ni o'sha puldan yana yangi pul ishlab chiqarish mumkin, yoki kapitalni yana tubdan yangilovchi disruptiv innovatsiyalarga aylantirish kerak. Bu albatta o'sha ilmiy platformalar orqali moliyalashtirib, yana yangi ishlanmani tayyor qilib, yangi ish o'rinlari yaratadigan mana shunday bir tizimlarni yaratish kerak bo'ladi. Bunga juda ham ko'p misollar, agar so'roq bo'lsa aytaman. Umumiy bizni mana yangi strategiyamizdagi asosiy vazifalarni mana shu siklik innovatsiyalar bizda yo'q edi. Ya'ni siklik jarayondan, ilmdan disruptiv innovatsiyaga, ya'ni kichik korxonalarga aylanadigan va kichik korxonalar turg'unlashadigan, bozorga moslashadigan va buni kengaytiradigan mexanizmimiz yo'q edi. Albatta, elementlari bor edi. Hamma odam bu bilan shug'ullanardi. Biz mana yangi innovatsion strategiyada asosiy missiyani inson kapitali uyiga vazifa bo'lib qoldi deb aytdim. Asosiy missiyani innovatsiya ishchi o'ringa oldik. Innovatsiya yangi ishchi o'rin, ya'ni salohiy yuqori salohiyatli ishchi o'rin yaratish va asosan mana shu uni turg'unlashtirishga yordam beradigan yangi mexanizmlar, uni kengaytirishga, ommalashtirishga beradigan yangi mexanizmlar va har bir vazirlik, idora, korxonalarimizni bundagi ulushlarini belgilab berdik. Qayerda ular turishi kerak? Qaysi biz bir-birimizni takrorlamasligimiz kerak? Mana shu bayat qildik va kapital yaratilgandan keyin innovatsiyaga beradigan mexanizm yo'q edi. Bu mexanizm ham mana qarorimizda prezident farmoni bilan bu narsalarni tasdiqlab berdik va mana shunday bir kelajakka juda ham katta bir umid bilan siklik innovatsion ekotizimni, ya'ni innovatsiya ishchi o'rin bu asosiy maqsad va innovatsiya kapital innovatsiya, ya'ni innovatsiyadan ishlangan kapitalni bir qismi doim innovatsiyaga o'z-o'zidan kelib turadigan mana shunday bir yangi, umuman yangi qadam sifatida, yangi bosqich sifatida innovatsion rivojlanish strategiyasini avvalga tasdiqlatib oldik. Bu joyda qanday asosiy yo'nalishlar bor edi, buni aytishim kerak. Birinchi o'rinda mana shu oliy ta'lim dargohlari, ilmiy tashkilotlarimiz, buni tarmoq korxonalarimiz, hududlarimiz birgalikda ishlaydigan yangi platformani qildik va har bir mana shu qisqa muddatlikdan biz o'rta muddatlikka o'tganimizda 2026 yilgacha har bir tarmoq, har bir oliy ta'lim tashkiloti, ilmiy tashkilotlarimiz nima ish qiladi, o'shalar hammasi belgilab olindi. Loyihalar kesimida mana aytishim kerak, qariyb 1751 bitta loyihalar portfeli tasdiqlangan. Bu qariyb 40.6 trillion so'mlik loyihalar portfeli. Hududlar kesimida 206 milliard, tarmoqlar kesimida 606 trillion so'mlik loyihalar va bundan tashqari har bir mana shu tashkilotlarda qariyb 33 trillion so'mlik driver loyihalar, ya'ni 26 yilgacha shu tarmoqi driveri nima bo'ladi, innovatsion driveri degan masalalarni qo'yib berdik va
Har bir sohada bu aniq vazifalar belgilab berilgan. Shu paytgacha mana Innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan juda kichik qanaqa kam ko'lamli kichikroq ko'lamdagi ishlar olib borilgan bo'lsa, endi davlatimiz rahbarining farmonlari bilan har bir tarmoqqa bizni vazirlikdan tashqari o'zlarining innovatsion rivojlanish mana shunday loyihalar portfeli kesimida majburiyatlarini qo'yildiki, har bir bu innovatsiya bekorga innovatsion rivojlanish emas, o'z-o'zidan rivojlanish kerak har bir tarmoqlarda. Shuning uchun mana shunday bir yangi platformani ishga tushiryapmiz. Bu joyda yana aytdim, innovatsion rivojlanish vazirligining asosiy funksiyasi ilmiy, mana bu uyga vazifamiz qismi birinchi komponentdan chiqayotgan disruptiv innovatsiyalarni olib kelish. Albatta bunga katta kapital kerak, yangi ish o'rinlarini yaratish kerak. Mana shu joyda biz yangi ish o'rinlari bilan shug'ullanamiz. Ikkinchisi buni tarmoqqa moslashtirish, ya'ni turg'unlashtirish masalasi bor. Bu joyda prezidentimiz alohida yangi mexanizmni tasdiqlab berdilarki, bu joyda demak yangi ishlanmalarni to'g'ridan-to'g'ri shartnomalar orqali bozorga moslashtirish, chunki uni TNVAT kodlari yo'q, yangi innovatsion mahsulotni sotish qiyin. O'shalarni to'g'ridan-to'g'ri shartnomalar orqali bozorga moslashtirish va asosan tarmoq korxonalari, klasterlarimiz, banklarimiz tomonidan buni ommalashtirish vazifasi qo'yib berildi. Hammamizning funksiyamiz aniqlashtirib berildi va bu joyda endi innovatsiyadan ishlab topilgan kapital qaytish kerak. Shuning uchun biz har bir tarmoq kesimida 50%, demak davlat ulushi 50%dan yuqori bo'lgan tarmoq korxonalari kesimida 10%, demak daromadni soliqqa tortilgangacha bo'lgan daromadni, yalpi daromadni 10%ini o'zlarini qoshida jamg'armaga aylantirib qo'ydik. Buni hamma to'g'ri tushunish kerak. Bu innovatsion rivojlanish vazirligiga beriladigan mablag'lar emas. Bu har bir korxonani o'zida qoladigan mablag'lari va bular o'sha 10% mablag'ni majburan mana shunday yangi innovatsiyalarga ishlatishga va yoki ilmiy tarmoqlarni, ilmiy tashkilotlarni moliyalashtirishga R&D markazlarini sarflaydi va bu bilan innovatsiyaga kapital qaytadigan yangi tizim joriy qilinyapti va bu tizimni o'ylayman dunyo mamlakatlarining ichida ham birinchi qadamlardan deb to'g'risini aytsak to'g'ri bo'ladi. Ba'zi mamlakatlarda mana shunday innovatsion soliqlar, mana Vengriya davlatida 1% yoki 1.5%, mana qo'shni Qozog'iston davlatida mana shunday 1.5% foydani ilmga yo'naltiradigan mexanizmlar bor, lekin biz kattaroq qadamni olib har bir tarmoq bilan kelishdikki, mana shu yo'nalishda 10% mablag'ni, juda ham katta mablag', doim innovatsiyaga jalb qilib turamiz. Undan tashqari hududlar kesimida yangi platformani ishga tushiryapmiz. Xabaringizlar bor, innovatsion hudud rayonlarimiz bor har bir viloyatda. Biz 2 barobar oshiryapmiz va bu 2 barobar oshirishda biz 13 ta rayonni ilgari innovatsiyaga aylantirgan bo'lsak, tumanga endi mana shu hokimliklar bundan andoza olib, o'zlari ham tashabbus qilib qo'shimcha yana 14 ta rayon Toshkent shahri bilan yangi innovatsion hududlarga aylanyapti. Umuman mana shunday yangi bir tizimni shakllantirdik. Bu joyda agar savollar bo'lsa aytaman, infratuzilmalarni yaratish bo'yicha, innovatsion texnoparklarga yangi sharoitlar yaratish bo'yicha farmonimizda umuman soliqlardan ozod qilingan rezidentlarimizni qo'llab-quvvatlaydigan, g'oyani egalariga yordam beradigan, ko'mak beradigan yangi mexanizmlar bu joyda joriy qilinyapti va buni to'g'ridan to'g'ri koordinatsiyasi albatta bizning vazirligimizda qoladi, lekin aytmoqchimanki, mana o'tgan yillarda innovatsion rivojlanish strategiyasi, umuman rivojlanishdagi hamma yutuqlarimiz butun vazirliklar va idoralar kesimida, ularning ham xizmatlari juda ham katta va hozirgi ham butun bizning vazirligimiz koordinator bo'lgan bilan butun vazirliklar bilan hamkorlikda ishlash talab qilinadi va mana shunday bir yangi innovatsion rivojlanish strategiyasini hozir ishlashni boshladik. Qator ishlar demak amalga oshirildi bir oy mobaynida. Men agar savollar bo'lsa bunga ham javob beraman. Qisqacha rahmat, ko'proq sizlardan savol eshitsak yaxshi bo'ladi. Katta rahmat Ibrohim Yulchevich ma'lumotlar uchun, fikrlar uchun. Marhamat, endi mavzu bo'yicha savol-javoblarga o'tamiz. To'g'ridan to'g'ri jonli efirdamiz. Teletomoshabinlarda ham mavzu bo'yicha savollar bo'lishi mumkin, izohlarda qoldirishingizni so'raymiz. Marhamat, marhamat Komiljonov boshlab bersangiz, marhamat. Ibrohimjon aka, endi mana shu biz so'raydigan narsam shunday borki, mana shu innovatsion rivojlanishni birinchi strategiyani birinchi bosqichida qanday konkretni loyihalar amalga oshirildi? Qancha loyiha amalga oshirildi? Qanaqa qo'shimcha ish joylari yaratildi? Qanday yangiliklar kashf qilindi? Shular haqida ham ma'lumot bersangiz. Albatta, juda ham yaxshi savol, o'rinli savol, hammani qiziqtiradi. Umuman endi vazirlik kesimida hozir men aytaman, innovatsion rivojlanish strategiyasi qisqa muddatli ham, bu O'zbekistonning innovatsion rivojlanish strategiyasi.
Shuning uchun ham biz global innovatsion indeksda 36 pog'ona yuqorilaganimiz juda ham 81 ta indikator bo'yicha mana shunday yuqori bosqichlarga, yuqori ko'rsatkichlarga erishganimiz bor. Avvalambor o'sha innovatsion rivojlanish strategiyamiz yana bir marta aytdimki, inson kapitalini rivojlantirishga berilgan urg'u birinchidan mana umuman ilmiy tadqiqot muassasalarini qaytadan shakllantirish bo'yicha juda ham katta qadamlarni amalga oshirdik. Hammalarga ma'lum, demak, laboratoriyalarni qaytadan jihozlash qariyb 10 milliard so'mga yaqin mablag'larni biz 10 milliard so'mga yaqin mablag'larni o'tgan yilning o'zida biz mana yangi laboratoriyalarni jihozlashga berganmiz. Bu yil mana 84 milliard so'mlik yangi asbob-uskunalar kelyapti. Qator institutlarni qaytadan shakllantirdik. Agar oliy ta'limda e'tibor beradigan bo'lsangiz, Qamrov va Moshdi, bu ham bizning strategiyamizda edi. Universitetlar mana bir necha karra ochdi. Abituriyentlarimiz birdaniga 5 ta oliygohga topshiradigan edi. Bu ham bizning innovatsion rivojlanish strategiyamizda qo'yilgan vazifalar edi. Bu ham amalga oshdi. Olimlarimizga beriladigan mablag'lar juda ham konkretni 3.5 baravardan ko'proq mablag'larni oshirdik. Har bir olimlarga yangi mexanizmni moliyalashtirish mexanizmini joriy qilganmiz, o'zingizlarning xabaringizlar bor. Qariyb 1 trillion so'mlik yangi loyihalarni, mana shu yangi moliyalashtirishi oshgan loyihalarni beryapmiz. Har bir loyihaga o'tgan yillarga nisbatan 4 baravarga ko'p mablag'lar beryapmiz. Va loyihalar 5 yillik, 3 yillik orada e'lon qilinmasdan har oy e'lon qilinadigan yangi platformani ishga tushirdik. Endi to'g'ridan-to'g'ri qaysi innovatsiyalar deydigan bo'lsangiz, mana aytishim mumkin, oxirgi yillarda raqamlarga e'tibor beradigan bo'lsangiz, 18-21 yilda 372 ta ilmiy ishlanmani biz tijoratlashtirishga erishdik. Bu taxminan mana 228 milliard so'mlik mahsulotlarni sotdik, ishlab chiqarishimiz 235 milliard so'mlik yangi mahsulotlar. Bular qaysi birlari? Mana hayvon kasalliklariga biz vaksinalarni Urgut tumanida hozir ishlab chiqaryapmiz. Yangi vaksinalarni hozir tijoratlashtirganmiz. O'sha tashqaridan kirib keladigan hayvonga vaksinalarini o'zimizda hozir 2 barobar arzoniga ishlab chiqaryapmiz. Yangi probiotik oziqalarni qilganmiz. Mana odamda probiotiklar ichiladi, hazmni yaxshilash uchun oshqozon ichak tizimini. Lekin mikrobiologiya institutimizni olimlari tomonidan yangi probiotik mana oziqaga qo'shadigan va o'sha chorva mollarini mahsuldorligini oshiradigan umuman dunyo bo'yicha ham yangi bir mahsulot paydo bo'ldi. Butun dunyoda ham mana shunday urinishlar bor. Bizda hozir mana buni tijoratlashtirdik. Qolaversa, mana aytishim kerak, Biomarin degan preparatni sizlar yaxshi bilasizlar. Buni ham biz 600 degan hammani mana bolalari bor, ko'ryapti. Bu ham juda ham ko'p biz bu bilan shug'ullanganmiz. Bunga mablag'lar ajratib Biomarin yoki Rutan degan preparatni chiqardik. Shu bilan birga COVID paytida konkret aytishim kerak, bu PCR diagnostika testlarini ham Ilg'or texnologiyalar markazimizda moliyalashtirib chiqardik. Xitoy bilan qo'shma vaksinalar qariyb 60 million dozada vaksinalarni xalqimizga o'z vaqtida yetkazib berish bo'yicha ham juda ham katta chora-tadbirlarni amalga oshirdik. Biologik preparatlar bor, mana hosildorlikni oshiradigan. Biz hozir yoki suvda yaxshi eriydigan o'g'itlar spin-off kompaniyalarini tuzib, hozir bular 1000 tonna chiqadigan yangi zavodlarni ishga tushirdik. Ya'ni kichkina zavodlarimiz bu joyda ishlayapti. Yoki oldin ham ko'p balgi berganmiz, mana pantollarni ishlab chiqarishni, neft gaz sohasida pantollarni ishlab chiqarishni, ya'ni yong'inni oldini oladigan, parlanish oldini oladigan, hattoki Turkmanistonga ham ular eksport qilinyapti. Yoki mana mikroizm degan preparatlarimiz Tojikistonga eksport bo'lyapti, mikrobiologik preparatlarimiz juda ham ko'p yaxshi natija beryapti. Juda ko'p dorilarni, shunday bir preparatlarimiz bor, xirurgik jarayonlarda aytishim kerak, qonni to'xtatadigan gemogubkalarni ishlab chiqaryapmiz. O'zimizning mahalliy produktlarimiz, mahalliy mahsulotlarimiz. Bu ham hammasi ilmiy, umuman olganda mana 372 ta mana shunday kichik ko'lamda bo'lishi mumkin, lekin o'sha iqtisodiyotga boradigan, yangi ish o'rni yaratadigan yangi mahsulotlarni ishlab chiqardik. Bu ilmdagi va tijoratlashtirilgan mahsulotlarimiz. Albatta bu kam. Bu albatta faqat o'zimizni milliy ilmga qarab qolgan bo'lish kerak emas. Juda ko'p texnologiyalar transfer bo'yicha ham ishlarni amalga oshirganmiz. Masalan, to'g'ridan-to'g'ri natija sifatida aytishim kerak, COVID paytida, COVID kasalligi tarqagan paytida ventilyatsiya apparatlari bor, o'pkani ventilyatsiya qiladigan.
IVL aparatları deydi. Bunu bana Toshkentda hazır 500 dona çıkaradigan yangi zavodlarini biz Slovakiya, Rossiya bilan qo'shma korxona tuzib buni amalga oshiryapmiz. Yoki Maya International bilan shu sun'iy yo'ldoshlardan yerda yer ostidagi suvlarni to'g'ridan to'g'ri analiz qiladigan va teshiklarni vaqtida topib o'shani yamaydigan yangi tizim qildik. Toshkentning o'zida juda ham katta iqtisodiy samara, Andijonda shaharda mana shunday samaralarni berdi. Hozir Urgut tumanida mana shularni joriy qilyapmiz. Texnologiya transferi bo'yicha yoki mana rak kasalligini oldindan diagnostika qiladigan Kanadaning yangi diagnostika kitlarini hozir mana transfer qildik. O'zbekistonda bular juda ham qimmat bo'lardi ilgari, hozir birgalikda ishlab chiqarish bo'yicha bularni amalga oshiryapmiz. Yoki Xitoydan biz mana shu COVID-ga qarshi preparat, yangi dori preparatini o'zimiz farmatsevtika sanoatidagi hamkorlar bilan birgalikda ishlab chiqaryapmiz. Hammasi bilasizlar, tomchilatadigan dorilar edi. Hozir bularni oral preparatlarini yaratilgan juda ham katta samara beryapti va bularni ishlab chiqarishni qo'yamiz. Xullas, mana shu yo'nalishlarda biz tushunyapmiz. Biz buni dastlabki tajribaga ega bo'lganmiz. Endi buni karra-karra ko'paytiradigan yangi strategiya, ya'ni disruptiv innovatsiya bilan to'g'ridan-to'g'ri shug'ullanadigan yangi tizimni mana strategiyaga belgilab oldik. Rahmat. Yana kimda savollar? Marhamat. Marhamat Nurbek. Assalomu alaykum. Azon o'zim Furon Nurbek G'ofurovman. Yuqorida bajarilgan ishlar haqida yaxshi ma'lumot berdingiz. Endi bizni asosan qiziqtirayotgan narsa mana shu Innovatsiya vazirligi tomonidan, umum davlatimiz tomonidan ajratilayotgan grant loyihalar haqiqatan ham O'zbekistonni rivojiga o'z ta'sirini jiddiy ravishda ko'rsatyapti. Hozir biz eshitdikki, faqatgina dorilar, mana shunga o'xshagan narsalar boshqa soha bo'yicha, fizika sohasida mukammal yoki tarix sohasida, adabiyot sohasi yoki ona til boshqa sohalarda ham qanaqa rivoj bo'lyapti? Yurtimiz ravnaq uchun birinchisi. Ikkinchi savolim bu grantlar, loyihalar faqatgina qaysidir bir davlat muassasasida ishlaydigan yoki o'qiydigan insonlar uchunmi yoki xalq orasida faqatgina o'zi erkin ravishda ijod qiladigan, izlanadigan olimlarga ham ular ham izlanishi mumkinmi? Ya'ni grantlarni olishi mumkinmi? Yoki bo'lmasam, mas'uliyat cheklangan jamiyatda faoliyat yuritadigan olimlar ham olishi mumkinmi bu grantlarni? Juda ham yaxshi savol berdingiz. Men rahmat aytaman. Shu savol hammani qiynaydi va men bunga javob berib, shu imkoniyatdan foydalanib javob berganim ma'qul bo'ladi. Birinchi o'rinda boshqa sohalarga ham grant berilyaptimi? Bizda farma bosh vazirimizning qoshlarida farma texnologiyalar kengashi bor. Mana shu kengashimiz tomonidan bizga vazirligimizga ustuvor yo'nalishlar 10 ta yo'nalishda ustuvor yo'nalishlar belgilab berilgan. Demak, fanga hamma narsani moliyalashtirish imkoni yo'q. Bunga mablag' yetmaydi, lekin 10 ta yo'nalishda ustuvor yo'nalishlar sifatida belgilab berilgan. Bu o'sha kimyo, oziq-ovqat sanoati, biotexnologiyalar, tarix va umumiy filologiya fanlar, gumanitar fanlar, fizika, matematika yo'nalishi va shunga o'xshagan 10 ta mana algilarimiz bor, yo'nalishlarimiz bor. Shu bo'yicha biz grant tanlovlarini e'lon qilamiz. Grant tanlovlari e'lon qilinadi. Masalan, boshqa sohalarda deydigan bo'lsangiz, qaysi sohani mana aytaylik, biz juda ham ko'p mana aytaylik, nogironligi bo'lgan mana bitta loyihani aytaman. Bolalarni raqs orqali davolash bo'yicha proyektlar berganmiz Xoreografiya institutiga. Juda ham katta bu natija berdi va juda ham ko'p mana shu nogiron bor odamlar kolyaskalarda ham biz buni bir reportajlarini ham qilganmiz. Bu yo'nalishda ham mana juda ko'p ota-onalar ham xursandki, baribir ta'sirini beryapti. Shular raqsga o'rganib, o'sha orqali o'zlari o'sha terapevtik qanaqa davolanishlarni ham olganlarni bor. Yoki ko'zi ojizlar bo'yicha ham mana Braille alifbolarini berganmiz. Braille alifbolarini ancha qimmatga tushadi, lekin agar shu fleshkalardagi informatsiyani to'g'ridan-to'g'ri klaviaturaga chiqarib beradigan tizimlarni qilganmiz. Yo'q, bu ham mana bitta boshqa yo'nalish. Yoki mana sud huquq tizimida aqlli sud tizimini qiladigan loyihalarni berganmiz. Ya'ni o'sha joydagi jarayondagini sun'iy intellekt bemalol o'rganib, o'sha protokollarni tayyorlab berib chiqaradigan mana yangi tizimga loyihalar berganmiz. Bular kirib kelyapti. Yoki fizika, matematika sohasida ko'proq fundamental loyihalar. Fundamental loyihalarga juda ham qattiq urg'u beryapmiz. Mana shu sohada yangi bilimlarni qiladigan va fundamental loyihalarni ko'pchiligiga biz o'sha chet eldagi hamkorlari borlarini taklif qilyapmizki, chet el bilan hamohang holatda bizdagi imkoniyat bo'lmasa, bu sohada ham juda ham ko'p loyihalarni beryapmiz. Umuman men sizga aytmoqchimanki, oxirgi yillarda mana bir yillik demak
3 yillik ma'lumotlarni beradigan bo'lsam, 1 trilliondan oshiq 1 trillion 118 milliard so'mlik 784 ta loyiha berganmiz. Bularni ijrosi natijasida masalan umuman Vertisilyoz Vilkechidamli yangi qozon navini yaratildi. Mana shu loyihani berganmiz to'g'ridan-to'g'ri. Mana biz hozir paxtachilik kengashida dalalarda yuribmiz. O'zbekistonda Vertisilyoz Vilt bir paytlar bo'lgan. Hozir bu viltni yana ko'payishi kuzatilyapti. Yangi pandemiya ko'tarilyapti. Biz bunga tayyorgarligini oldinroqdan boshlagan edik. Yoki mana beda qandalasi hasharot bo'yicha biz yangi preparatlarni ishlab chiqarish bo'yicha topshiriq berganmiz. Beda qandalasini biologiyasini o'rganish bo'yicha mana bugun u ham qo'l kelyapti. Yoki mana Buxoro muhandislik institutidan qandli diabet kasalliklari bor. Bu ham ijtimoiy soha meditsinada yangi samarali mana payavzal ishlab chiqarishga loyiha berganmiz. U qandli diabetni bilasizlar, qandli stapa bo'ladi, kasal payavzalni kiyish og'ir, shunga beradigan mana bu ham hozir ishlab chiqarish bo'yicha ishlar amalga oshirilyapti. Endi mana Covidni aytdim, yoki aytaylik mana yana aytish kerak, siz aytgan mana boshqa yo'nalishlarda iqtisodiyot yo'nalishini oladigan bo'lsak, mana xo'jalik yurituvchi subyektlarining kreditga layoqatligini baholashni scoring modelini biz shakllantiryapmiz. Bu ham juda ham muhim, biz mana iqtisodiyotimizga kerak, kredit berayotganlarda mana shunday layoqatli kreditga layoqatlimi, o'zi to'g'ri beryapmizmi degan mana shunday bir yo'nalishda ham loyihalarni moliyalashtiryapmiz va bular mana tayyor bo'ldi desa ham bo'ladi, hali eshitamiz. Yoki mana yuz tasvirini sun'iy intellekt bo'yicha baholash, ishga tushirish dasturlari asosan chet eldan kirib keladi ko'plari, lekin o'zimizni mana IT specialistlarimiz ham bu yo'nalishda ishlashyapti. Qolaversa qator lug'atlarni biz yangi lug'atlarni soha bo'yicha lug'atlarni mana veterinariya bo'yicha lug'atlarimiz kam, terminologiyalar bilan ilmga kirib kelishda terminologik lug'atlarni hammasini yangilash bo'yicha ham loyihalarni berganmiz. Har haftada bizni vazirlikda har bir yo'nalish bo'yicha mana 10 ta ustuvor yo'nalishimiz bo'yicha ko'rgazmalarni tashkil qilib kelyapmiz, sizlarni ham taklif qilgan bo'lardik. Ikkinchi savollar MCJ yoki xususiy, albatta biz innovatsion rivojlanish strategiyamizdagi bitta katta yutuqlardan deb aytsanglar bo'ladi. Ilgari faqat ilmiy tashkilotlarga, davlat tashkilotlariga loyihalar berilardi. Biz buni umuman bunday tajribadan voz kechdik. Xohlagan odam bizni platforma, biz buyurtmani shakllantiramiz, e'lon bo'ladi, har oy e'lon bo'ladi. U qaysi mustaqilmi yoki xususiymi yoki MCJ holdagi korxonami qatnashsa bo'ladi. Lekin yuridik shaxs sifatida baribir ular korxona ochishga majbur, chunki bu mablag'larni tushirib beradigan va ertaga nazoratini oladigan, kafolat beradigan korxonalar bo'lishi kerak. Demak, individual tarzda ularga qiyin ochishi. Biz ularni plastik kartochkalarga tashlab siz ilm qiling deb ayta olmaymiz. Lekin agar MCJ holida bo'ladigan bo'lsa, biz ularni qabul qilamiz. Qator MCJlarni mana moliyalashtirib ham berdik. Bundan tashqari e'tibor beringlar, yangi mexanizm qilganimizda mana shu oldingi strategiyamizda qo'yilgan juda ham katta qadam. Ilgari bir xil yo'nalishda bitta laboratoriyadan loyihalar bo'lsa, ikki xil qarash bo'lsa ham bitta odamga birlashtirilardi. Hozir hattoki biz bitta laboratoriyada ikkita guruhga ham loyihalarni topshirsa, o'sha yo'nalishda qabul qilyapmiz. Maqsadimiz ekotizimni shoxlatish, yangi maktablarni amalga oshirish. Ilgari maktablarni hammasini bir-biriga qo'shib, oxirida bitta yaxshi nufuzli bir olimni qo'liga berib, yoshlarimiz ko'pi norozi edi bundan, o'zlarini ideyasini, g'oyasini ayta olmasdi. Hozir biz mana vazirlikda bularni bemalol yo'lini ochib berganmizki, loyihalarni qabul qilayotganda, hattoki bitta tashkilot emas, bitta laboratoriyani o'zidan ikkita loyihani ham qabul qilamiz. Albatta sun'iylik bo'lmasligi kerak, yo'nalishi boshqa bo'lishi kerak, g'oya boshqa bo'lishi kerak. Shuning uchun bu mana shu davlatimiz rahbarini oldingi yillarda bizga yaratib bergan mana shunday katta imkoniyatlari darajasida qisqa muddatli strategiyamizda bular amalga oshirildi. Rahmat. Yana savollar bor. Marhamat Olimjon aka, marhamat. Keyin sizga ham navbat beraman. Assalomu alaykum, hurmatli spikerlar. Berilayotgan ma'lumotlar uchun katta tashakkur bildiramiz. Olimjon Hasanov, Xabardor onlayn nashridan. So'nggi paytlarda internet tarmoqlarida ya'ni tez tarqalayotgan ma'lumotlardan biri, bilamizki, hozirgi kundagi dunyoning boy odamlaridan biri Elon Muskning SpaceX kosmik texnikalar ishlab chiqaradigan loyihasi bo'lyapti. Ushbu loyiha hammamizga ma'lumki, hozirgi kunda o'ta yuqori tezlikda ishlay oladigan va hattoki internet yetib borish qiyin bo'lgan tog'li hududlarda ham juda ham tez ishlaydigan internetni taklif qilyapti. Xo'sh, innovatsion O'zbekiston Respublikasi innovatsion rivojlanish vazirligi nazarida ushbu loyiha O'zbekiston uchun qanchalik qiziq? Agar biz bilmagan qandaydir bir ma'lumotlar bo'lsa, agar shunday imkoniyat bo'lsa deylik, innovatsion rivojlanish vazirligi bu ushbu texnikani yoki ushbu umuman loyihani O'zbekistonga olib kirishi qanchalik muvaffaqiyatli bo'ladi?
Albatta ben bitta narsani aytaman. Albatta bu qiziq. Har qanday yangilik umuman sohalarda kesimida qaysi sohadan bo'lishdan qat'i nazar bu O'zbekistonni iqtisodiyoti uchun ham O'zbekiston tarmoqlari uchun ham qiziq. Lekin bir narsani e'tiborga olishimiz kerakki, mana shu loyihalar SpaceX, Elon Musk'ning SpaceX loyihalari hammasi endi amalga oshirilayotgan ishlar va bu hali transferga ham tayyor emas. O'zlari endi amalga oshiryapti. Agar mana shunday transferga tayyor bo'lib, bular atrofdagi davlatlarga taklif qilinadigan bo'lsa, albatta bu sohada biz mas'ul tashkilotlarimiz bor. Albatta kosmosni tadqiq qilish agentligimiz bor. Ular bilan birgalikda hamkorlikda bu ishlarni amalga oshirishni albatta ta'minlab beramiz va bunga qiziqish bildiramiz. Bu ham o'sha kapital bilan bog'liq. Agar bizni innovatsion ekotizimimiz, men hozir ochib bergandek rivojlansa, bu qisqa muddatli, hali bizni uzoq muddatli qiladigan ishlarimiz bor. Hali qisqa muddatli qildik, o'rta muddatli endi bunisiga keldik, hali uzoq muddatli ishlarimiz ham bor. Mana shu uzoq muddatlikka yetib olganimizda aytaylik, mana shunday juda ham prorivnoy texnologiyalar bizga juda ham transfer bo'yicha shug'ullanamiz. Albatta buning uchun biz muhitni ham tanlab olishimiz kerak. Mana shu ekotizimni shakllantirish bo'yicha boshidan biz katta unaqa nima deydi, roskish bo'ladigan ruscha qilib aytgandagi loyihalarga unaqa ko'p pul sarflamadik. Albatta mablag'larimiz ham chegaralangan. Bu mablag'larni to'g'ri ishlatish bitta madaniyat. Bu mablag'larni to'g'ri yo'naltirish juda ham katta tashvish. Shuning uchun biz mana shu ekotizimni shakllantirish bo'yicha dastlabki qadamlarni qo'ydik va o'rta muddatli hozir mana shu disruptiv innovatsiyalar kichik korxonalarni rivojlantirish orqali startup ekotizimni shakllantirib, o'sha SpaceX programmasidagi ma'lumotlarni ham ertaga hammamiz foydalana oladigan darajada uni chekka-chekka hududlarda yaratib qo'ygan bilan ham bu albatta birdaniga effekt beradi, samara beradi degan emas. Shuning uchun mana shunday juda ham amalga ruscha qilib aytganda prorivnoy texnologiyalarni o'rganyapmiz va buni iqtisodiyotimizga va o'sha o'zimizning milliy qadriyatlar ekotizimimizga moslashtirgan holda olib kiramiz. Bitta narsani men aniq bilaman, biz mana hozir innovatsiyalarni joriy qilishda strategiyamizda ham alohida e'tibor berdik. O'zimizning milliy qadriyatlarimizdan kelib chiqib innovatsiyalarni joriy qilishga qattiq e'tibor beryapmiz. Chunki hamma innovatsiyani to'g'ridan-to'g'ri transfer ham qilib bo'lmaydi, to'g'ri-to'g'ri joriy ham qilib bo'lmaydi. Hattoki qishloq xo'jaligiga bitta yangi biostimulyator olib kiraman desangiz, o'sha joyda qadriyatdan kelib chiqib, dehqonchilikdan kelib chiqib, dehqonni ham oldin shunga qanchalik uni arginisi degan uni shuning uchun biz milliy qadriyatdan kelib chiqyapmizki va bu sohada sizga javobim shundaki biz ishlaymiz va hech qachon to'xtamaymiz. Bizga bu juda qiziq va biz bularni hammasini kuzatib boryapmiz. Rahmat, marhamat, savollar, marhamat. Assalomu alaykum. O'zingizni tanishtiring, marhamat. Kun UZ saytidan Zuhra Abduhalimova bo'laman. Savolim avvalambo ma'lumotlar uchun katta rahmat. O'sha 2 avgust kuni bo'lgan yig'ilish doirasidagi yangi O'zbekiston taraqqiyot strategiyasi kitobi haqida edi. O'sha ilovani yaratamiz degan takliflar bilan 2.6 milliard so'm pul so'ralgan, lekin hay'at uni biroz qisqartirgan holda 3-2 qismdan adashmasam taklif qildi deb bayonot berdingizlar. Shuni yakuniy xulosa qanaqa bo'ldi? Kitobni ilovasi tayyorlanadimi yoki tayyorlanmaydimi? Agar tayyorlansa, ilovadan kimlar foydalanishi mumkin shu haqda? Rahmat. Savolingiz uchun rahmat. Balki shu savol bo'lishini ham men oldindan biluvdim. Chunki hamma qiziqishi ham mana internet tarmoqlarida ham hamma joyda shu qiziqishyapti. Birinchi men savolga to'g'ridan-to'g'ri o'tishda moliyalashtirish yangi tizimini e'tibor bersanglar men aytib berdim. Bu moliyalashtirish yangi tizimi shunchaki loyihalarni e'lon qilish emas, uni ko'rib chiqish ham yangitdan qilingan, ya'ni bu joyda manfaatlar to'qnashuvi juda ham katta va O'zbekistonda barcha olimlar bir-birini yaxshi taniydi va bir-biriga xulosa berishdan juda ham qiyin. O'shaning uchun bizda mana zanjirlarni uzgan joyimiz bor. Ilmiy ekspertiza, texnik ekspertiza va ilmiy kengashlarning faoliyati, hayotning faoliyati va jamoatchilik kengashi. Ya'ni har qanday loyiha topshirilishi mumkin. Har qanday kitobmi, har qanday material to'g'risidagi masala bu emas, algi emas va bu raqamlashtirilgan tizimda ilmiy texnik ekspertizadan o'z-o'zidan o'tadi. Texnik ekspertizadan o'tgandan keyin hozir raqamlashtirilgan tizim, bir payt o'zimiz boshlagan edik. Hozir bu texnik ekspertiza. Texnik ekspertizani xulosasi qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar, biz imkoniyat beramiz olimlarga, ya'ni o'shani hisob-kitoblari to'g'rimi, to'g'rilab bering, qaytarib olamiz. Hech qachon texnik ekspertizadan hammasini imkoni bor narsani qaytarib yubormaymiz. Chunki bizning asosiy maqsadimiz Innovatsion rivojlanish vazirligining asosiy maqsadi loyihani berish.
Loyihani qaytarish emas maqsad. Shuni bilib olishingiz kerak. Ikkinchisi ilmiy ekspertiza qildiramiz. Ilmiy ekspertiza ham alohida zanjir. Ilmiy ekspertiza subyektiv. İkita adam tomonidan ilmiy ekspertiza o'tkaziladi ve bu subyektiv ekspertizani va subyektivligini ham bilamiz. Obyektivlar ham bor, ko'p hollarda subyektiv bo'ladi. Ballar asosida qanaqa ball qo'yilishidan qat'i nazar biz ularni yangi tizimini qilganmiz. Ilgari qaytib ketardi. Masalan 50 balldan pastlarini olmasdik. Biz onu bildik ve jarayon davomida ilmiy ekspertiza qanaqasi bo'lishidan qat'i nazar biz ilmiy kengashlarini tashkil qilganmiz. 25 tadan 31 ta odam o'sha sohaning egalari biz aytamiz, mana shuni ko'rib bering. Ikkita odam ko'rgan opponent bor, mana sizlarga nisbatan ko'rib bering. Mana shu joyda biz mana shu loyihani ko'ramiz. Lekin bu ham biz bilamizki, mana sizga aytdim, mana shu loyiha siz aytgan loyihada ham mana ilmiy kengashlardan tavsiya bo'lib keladi. Va keyingi etap biz zanjirni uzganimiz, bu ham oxirgi zanjir emas. Biz loyihalarni kollegiyada, ya'ni vazirlikning hayotida alohida ko'ramiz. Birma-bir ko'ramiz meni ishtirokimda. Har qanday savolni beramiz va bu joyda ham bizning asosiy maqsadimiz men ilmiy kengash raislaridan so'rayman. Mana shuncha savol sizga javob bera olmayman. Javob bera olmasangiz loyihani to'g'rilay bo'ladi deb o'ylaysizmi? Loyihani to'g'rilash imkoni bor. Qaytarib olamansa biz qaytarib beramiz. Nima uchun qaytarib bermasligimiz kerak? Buni ko'ryapti, xatosini tushundi, qila oladi, qaytarib beramiz. Yoki yo'q, buni qila olmayman desa biz ovozga qo'yamiz, moliyalashtirmaymiz. Yoki qaytarib bermasak olamayman desa men yana so'raymanki, xo'p, mana qaytarib bermadik. Siz hali ham moliyalashtirishni so'rayapsizmi? Biz moliyalashtirmadik desam, ha, men moliyalashtirish berishingizni so'rayman desa ilmiy kengashga, kengash raisi, men uni jamoatchilik kengashiga qo'yaman. Jamoatchilik kengashida bizning ustimizdan turadigan jamoatchilik kengashimiz bor, raislari bor, ular o'zi mustaqil. Biz jamoatchilik kengashiga mana vazir yoki vazir o'rinbosari, o'sha loyihani himoya qilgan ilmiy kengash raisi boramiz. Mana shu jarayonni agar ular xo'p deydigan bo'lsa, biz kollegiyada tasdiqlab beramiz xalqqa fikri. Agar ular bizdan noto'g'ri xulosa chiqargan bo'lsa, lekin biz aniq vazifani qo'yamizki, savolni qo'yamizki, agar shu loyihani muhokamasida ko'rsangiz, men shaxsga qaratilgan hech qanaqangi so'z aytganim yo'q. Men loyihaga qaratilgan so'zlarni aytdim. Shu shunaqa loyihalar. Shuning uchun biz bir joyga kelganda 2021 yil boshiga kelganda biz bir narsani tushundikki, oldinlar hayotlarimiz yopiq bo'lardi. Biz mana shu ilmiy hamjamiyat ham noto'g'ri xulosalar berayotganligiga guvoh bo'lganimizdan keyin ko'plari norozilik bildira boshladi. Ya'ni hayot nima uchun ilmiy kengashga qarshi chiqib bu loyihalarni bermaydi? Shuning uchun biz buni ochiq qildik. Mana hozir barcha onlayn tizimda ko'riladi. Endi bitta loyihaga juda ham katta e'tibor bo'lib ketdi, lekin biz o'sha kecha 2-avgustdagi hayotda ham biz 4 ta loyihani qaytardik. Xuddi shunga o'xshagan muammolari bilan qaytardik. İkitasi shundan ilmiy kengashi a'zolari norozilik bildirishdi, men uni jamoatchilik kengashiga qo'yib berdim. O'sha joyda endi biz savollarni aniq berdik. Loyihachiga nisbatan bermaymiz, loyihaga nisbatan beramiz. Biz shaxs umumiy rol o'ynamaydi va aniq bir natijani qildikki, men so'radim, buni to'g'rilaysizmi, qilasizmi? Moliyalashtirmaslik masalasini qo'ydik, moliyalashtirmadik, lekin bizga agar mana ilmiy kengashi raisi ikkita ilmiy qo'shma kengashda o'tkazganmiz. Mana shunday talab qo'ydiki, biz buni ko'rib chiqishingizni so'rab qaytadan qo'limizdan keladi buni shakllantira olamiz. Shakllantirsa yana ko'rib chiqamiz, lekin bizning savollarimiz qoldi. YouTube da ham turibdi, jamoatchilikning fikri ham turibdi. Mana shundan o'tib ketib, agar loyihani olib kelib bizga topshiraman desa, bizning qarshiligimiz yo'q. Yana bir marta ko'rib beramiz. Lekin biz aniq savollarni qo'ydim. Mani o'zimni savollarimga hali javob bo'ladimi yo'qmi bu noma'lum. Shuning uchun biz oldindan mana loyihani qabul qilganimizda loyihachilarga bildirganmizki, o'sha texnik ekspertiza paytida ham to'g'rilanglar, bularning hisob-kitobi noto'g'ri bo'lgan. Lekin loyihachilar qabul qilmasdan ilmiy kengashga beringlar degan, mana ilmiy kengashga 2 marta ko'rganmiz. Ikkovsida ham hayotdan keyin qaytarganmiz va bunisida ham moliyalashtirmadik. Mana bugungi axborotlarni men ko'ryapman. Baribir vazir shuncha gapirgan bilan 2 milliardga moliyalashtirib berildi degan so'zlar noto'g'ri. Moliyalashtirish bo'yicha umuman xulosa berilmadi, lekin agar ilmiy hamjamiyat buni qaytarib olamiz, xatoyimizni tushundik, buni qila olamiz deb ilmiy kengash, bu axborotlashtirish kengashi 23 kishi va yana filologiya, ijtimoiy fanlar 25 kishi katta olimlar jamoasi buni agar yo'q, buni loyihani qila olamiz, buni aytgan kamchiliklar to'g'ri, buni juda ham qisqa summalarmi bilmayman, agar buni men asosiy ko'rgan bo'lsanglar bitta masalani qo'ydim, buni ilmiyligi qayoqda? Agar
arxitekturasi bo'lsa, marhamat yangi arxitektura bilan, dizayn bilan, algoritmlar bilan biz nima uchun o'sha kitobni o'ziga ham qaratmasdan turib yangi algoritmlarni moliyalashtirishga beramiz? Lekin bu yangi algoritm bo'lish kerak. Biroq mana sun'iy intellekt bilan ishlaydigan algoritm, gapirsangiz sizga javob beradigan, sizni fikringiz yoki siz shu fikrni bildirsangiz, uni baholab beradigan, siz gapiryapsiz, mobil ilova bo'lsa, mobil ilovaga gapiryapsiz, men uni tushuntirdim. O'sha mobil ilovaga siz to'g'ri gapiryapsizmi? Psixologik jihatdan shunaqa testlari bor yoki shunaqa detektorlari bor, shunga o'xshagan algoritm. Agar shu yo'nalishda bizga yangi loyiha kiritilsa, albatta ko'rib chiqamiz, lekin o'ylayman bu loyihani kiritish imkoniyatlari juda ham kam. Shu bilan munosabat shu bo'lsa ham biz inson qadri, har bir olimning qadri, shani, qimmati, qadri hammasi shuni hisobga olib biz olimlarga bu loyihalarni qaytarib beryapmiz, lekin bizni ham nima deydi, so'rovlarimiz qattiq. Biz ham ishlayapmiz, xato qilgan joylarimiz ham bo'lishi mumkin, lekin albatta har bir loyihani ichiga kiryapmiz. Hech qachon mana kollegalarimizni ko'rsanglar, kamida 3.5-4 soat o'tkazamiz. Har bir loyihaning ichiga bunchalik kirib qattiq yopishganimiz yo'q edi. Chunki biz albatta mana innovatsion rivojlanish strategiyasida belgilangan vazifalarni bajarish uchun ishlanmalarimiz juda ham bo'liq bo'lishi kerak va natijali bo'lishi kerak. Shuna qo'yamiz, aqlimiz yetganicha qo'ya nima deydi, tavsiyalar beryapmiz. Texnik jihatdan ko'rib chiqamiz. Matematikani tushunmasligimiz mumkin, lekin texnik jihatdan nima olinyapti bilamiz o'shanga. Matematikani masalanda o'shaning uchun ko'p holatlarda mana bizga qarshi gaplar ham bo'ladiki, bular tushunmaydi. Innovatsion rivojlanish vazirligida mutaxassislar yo'qki, nima uchun fizika sohasidagi loyihalarga baho beradi? Yo'q, biz sohaga baho bergan odamlar bilan gaplashamiz, mana katta kengash, lekin biz aytamiz, nima olasiz? Agar 4 ta kompyuter, 1 ta proyektga olib, yo 8 ta planshet olib tursangiz, biz bu loyihani moliyalashtirmaymiz. Shunda ham o'zi loyiha ishlamaganligi ko'rinib turibdi. Yoki 8 ta kompyuterga hammasiga bittadan printer olsangiz, raqamlashtirilgan paytda men aytaman, nega bu bunaqa? Mana agar majlislarimni ko'rsanglar, to'g'ridan to'g'ri mana shunday biz savollarni qo'yamiz. Texnik savollar bilan ham loyihani ketma-ketligini aniqlab bersak bo'ladi, qanchalik ishlanganligini. Rahmat. Davom, yana aniqlashtirib olsam mayli, savol berib. Agar o'sha 3-chi marta ham loyiha qaytsa, masalan, berdik deyapsizlar-ku, buni keng jamoatchilikka e'lon qilasizlar, chunki baribir 2 milliard taklif, 2 milliardga yaqin taklif qilgan innovatsion rivojlanish vazirligi deyildi. Ko'pchilikka qiziq bo'ladi, albatta bu kichik pul emas. Shuning uchun buni natijasini aniq konkret aytiladimi, buning natijasi? Yana bir marta aytaman, dastlabki loyiha 216 milliard edi. Biz qaytarib yubordik buni. Boshlayoq aytganmiz, hamma zamichaniyalarimiz turibdi. Oldingi 26 yilda menimcha esimdan chiqmagan bo'lsa, undagi da 20 undagi majlisimizda aniq-aniq aytganmiz. Bular mana 1.9 ga tushirib, 1.9 milliardga tushirib olib kelishgan loyihani. Biz buni biz taklif qildik emas, o'sha ilmiy kengash loyiha rahbarlari bilan o'tirib 1.9 milliardga tushirib olib kelingan. Olib kelingan, biz buni ham qabul qilganimiz yo'q. Endi bundan keyingi hamma majlislarimiz 21 yil mart oyidan burun hamma ilmiy kengashimizning kollegial hayat majlislarimiz onlaynda translyatsiya bo'ladi. Bundan keyin ham buni davom ettiramiz. Nimaga? Jamoatchilik ko'rsin. Biz savolni beramiz. Biz xato qilgan bo'lsak, biz apellyatsiya tizimini ham qilib qo'ydik. Masalan, men noto'g'ri savol berib, shu loyihalarni noto'g'ri qiladigan bo'lsam, loyiha rahbarlari apellyatsiya berishi mumkin. Apellyatsiya bersa, biz buni yana qaytadan ko'rib chiqamiz. Biz yillar davomida bitta loyihani qayta ko'raveramiz. Lekin mukammallashgan bo'lsa, biz ham tan olamiz. Hammaga imkoniyat eshiklarini ochib beryapmiz. Men o'ylayman, shu tizimdan boshqa yangi tizimni biz o'ylab topa olmadik. Nimaga? Chet elga berib yuborib, ekspertiza qildira olmaymiz, hammasi o'zbek tilida. Bunaqa tizimga ham kelyapmiz, mana Jahon bankini hozir bitta katta loyihasini amalga oshiryapmiz, balki shu tizimga ham o'tib ketamiz. Lekin hozir baribir eng muqobil tizim sifatida zanjirlarni uzib biri-biriga bog'lanmagan, biri-birini tekshiradigan mana shunday tizimlarni qilyapmiz va oxirgi kollegiyani ham qarori oxirgi qaror emas. Agar bular jamoatchilikka borib, xalqimiz shu loyihani beringlar desa, bizni boshqa ilojimiz yo'q. Jamoatchilik kengashimiz agar shuni tasdiqlasa, men buni kollegiyada tasdiqlab beraman deb hammaga aytganman. Lekin imkoniyat beryapmiz, vaqtida qaytib olib, vaqtida bu qilinmas ekan desa bo'ladi. Juda ko'p loyihalar, mana men agar algi bo'lmaydigan bo'lsa, sonlarim ham bor. 21 yildan burun biz 72 ta loyihani rad etganmiz hayotda. 103 tasini shunaqa qilib qaytarib berganmiz. Hali qaytib kelmadi. Takomillashtiraman deb olib ketishgan, lekin qaytib kelmadi. Yoki 22 yil o'zidan bu kungacha 42 ta loyihani qaytarib berganmiz. Rad etganmiz. 66 ta loyihani qaytarib beribmiz. Statistikamiz bor. 42 ta loyihani aniq faktlar bilan biz moliyalashtirmadik. Hattoki jamiyat xohlayapti, olimlar xohlayapti.
Lekin biz aytyapmizki, shunaqa asosiy muammolar shunaqaki, masalan, galaktikadan tashqaridagi galaktikani tadqiq qilish uchun 300 million so'm pul so'ragan bo'lsa, biz so'rayapmiz. Nima qilsa bo'ladi bu bilan? 300 million so'm pul bilan galaktikadan tashqaridagi galaktika qaytarib berganmiz va buni qaytarib olib kelishga imkoni ham yo'q, tuzatib. Mumkin emas. Shunga o'xshagan loyihalar ham jamiyatdan kelib chiqyapti. Shuning uchun ekotizmni shakllantirish bo'yicha hozir bu mana shu ochiq muloqotlarimiz bitta yo'l deb hisoblaymiz. Buni davom ettiramiz va sizlar aniq bilasizlarki, bu loyiha agar mabodo hayotimizga kirsa, sizlar buni albatta bilasizlar. Bu bo'yicha sizlarda ma'lumot bo'ladi. Rahmat, marhamat. Vaqtimiz yakunlanyapti. Assalomu alaykum. Effekt.uz axborot agentligi jurnalisti Maryam Sattorova man. Savolim shundan iboratki, Innovatsion rivojlantirish vazirligi yoshlarni qo'llab-quvvatlashda qanday imkoniyatlar va imtiyozlar yaratmoqda? Juda katta rahmat. Yoshlar bo'yicha alohida dasturimiz bor. Juda qisqa qilaman. Birinchidan, yoshlarni biz o'rgandik, yosh olimlar tanlovlarini e'lon qilgan edik. Bizda tajribamiz shuni ko'rsatdiki, yosh olimlar tanloviga tushgan loyihalarni atiga 10% ni moliyalashtira oldik xolos. Nimaga? Bu ilmiy kengashlar juda ham qattiq talabni qo'yib, yoshlarda hali ilmiy darajasi yo'q, hali ko'nikmasi yo'q, loyihalar o'tmadi. Shuning uchun davlatimiz rahbarining alohida topshiriqlari, ruxsatlari bilan biz bo'lajak olim tanlovini e'lon qilganmiz. Soddalashtirilgan mexanizm, hattoki biz ulardan ilmiy daraja ham, ilmiy maqolalar ham talab qilmaymiz, g'oyaga ham pul beramiz. 10 milliondan aytaylik 733 milliongacha pul beramiz mablag'. Shuni orasidagi 30, 40, 50, 100 mablag'larni g'oyadan tortib ishiga qarab beramiz. Soddalashtirilgan. Shunga 50 milliard mablag'larimizni ajratib qo'yganmiz yoshlar uchun. Doimiy ochiq tanlov. Yoshlarimiz qachon kelib bizga murojaat qilsa, loyihasi bilan, agar g'oyasi zo'r bo'ladigan bo'lsa, g'oyaga 10 million so'm pul beramiz. Albatta o'sha g'oyasini rivojlantirsin. Sal ilmiyroq bo'ladigan bo'lsa, 733 milliongacha pul beramiz. Undan ko'p emas. Chegaralari bor. Mana shu chegaralar, men o'ylayman, yomon pul emas. Mana shu bo'yida har qanday yosh imkoni bor odamlar nima deydi? Amalga bu ham o'zini ko'rsatishga katta imkoniyat. Bundan tashqari startap loyihalar albatta doimiy e'lon qilamiz. Texnovest konkurslarini o'tkazyapmiz. 30 milliongacha biz rag'bat pullarini beramiz. Shunchaki rag'bat pullari o'sha loyihasi uchun. 3ta o'rinni doimiy hamma joyda e'lon qilamiz. Biz Texnovestni hozir xalqaro miqyosga ham chiqaryapmizki, xalqaro vatandoshlarimizning farzandlari ham Texnovestda ishtirok etib qatnashsin cheteldagi o'sha texnologiyalarni olib kirish masalasida. Shuning uchun yoshlarga mana shunday platformalar qilingan va yoshlar akademiyasi tashkil qilingan xabaringlar bor. Yoshlar akademiyasining platformalarida ham ularga alohida rag'batlarni berib boryapmizki, agar yoshlar akademiyasi platformasida hozir 3000 ta iqtidorli talabalarimiz bo'lsa, bu keyingi bitta platforma, yana bitta platforma Mirzo Ulug'bek vorislari, Mirzo Ulug'bek jamg'armasi bilan birgalikda o'tkazyapmiz. O'tgan yil 28 mingta odam ishtirok etdi. Hozir respublika bosqichida 100 ta eng talantli bolalarni tanlab olganmiz, o'qituvchilarni jalb qilyapmiz va bu davom etadi. Bu yil mana Mirzo Ulug'bek vorislarini butun qishloqlar kesimida, tuman kesimida mana shunday bir eng iqtidorli bolalarni tanlab olish bilan shug'ullanyapmiz. O'zi innovatsiya degani ham iqtidorlarni ro'yobga chiqarish degani, shuning uchun biz asosiy funksiyamiz bo'lib qoladi. Rahmat. Boshqa savollar yo'qmi? Bersam bo'ladimi? Marhamat, marhamat, bering. Ikkinchi savolim, sohadagi kadrlar masalasi qanday hal qilinyapti va sohada korrupsiyaga qarshi kurashish ishlari qay darajada amalga oshirilyapti? Kadrlar masalasi juda ham og'ir. Albatta, innovatsiya bu bitta yo'nalish emas. Innovatsiya degani har bir yo'nalish. Xuddi kriminalistikaga o'xshagan, demak, uning ichida zoologan bo'lish kerak, biotexnologiya ham bo'lish kerak. Aytaylik, axborotchi ham bo'lish kerak, nefti gazni tushunadigan odam ham bo'lish kerak. Innovatsiya juda ham keng soha, shuning uchun hozir bizning vazirlikda asosan 60% kadrlarimiz iqtisodchilar, moliyachilar. Innovatsiya bir tarafdan pul degani, mablag' bilan bog'liq. Shuning uchun qolgan bir 10% injenerlar ishlaydi va boshqa sohaning vakillari va hokazo. Shunday taqsimlangan. Shuning uchun sohadagi kadrlarni asosan biz baribir o'zimizni chet elda o'qigan kadrlarga juda ham katta umid bildirib, shularni olishga harakat qilamiz. Lekin shu bilan birga biz vazirlikda trening tizimini shakllantirganmiz. Mana o'tgan yillarda 15 ta vazirlik xodimi Germaniyada trening o'tkazib keldik. Hozir hududlardagi boshqarmalarimizni mana Qozog'iston universitetida treningini o'tkazdik va prorektorlarimiz bilan hamkorlikda, umuman innovatsiya bo'yicha prorektorlarimizni
Mana shunda trening programmalarini qildik. Innovatsion menejment bo'yicha kurslarimiz bor. Almata Management Universiteti, Arizona Universiteti bilan vazirlikda trening kurslari. English for Science programmamiz bor. Tilni bilish kerak, fan uchun tilni bilish kerak. O'zimizni mana xodimlarimiz ham shunda o'qishadi. Ingliz tili juda ham muhim. Mana shunday programmalarni kengaytiramiz va mana strategiyamizda alohida bitta yo'nalish sifatida o'quv dasturlarini, o'quv trening programmalarini kengaytirish tushgan. Oliy ta'lim vazirligi bilan hozir ishlayapmiz. Korrupsiya masalasi, men sizga aytganimdek, mana hozir juda ham og'ir. Qayerda pul bo'lsa, unga juda ham katta e'tibor berish kerak. Har bir rahbarga mana shunday topshiriqlar bo'lgan korrupsiya bo'yicha. Shuning uchun biz tizimni mana shunday ochib qo'yganimizning ham asosiy sababi shu. Birinchidan bir-biriga bog'lanmagan tizim qilyapmiz. Ya'ni texnik ekspertizaning xulosalari ming uni korrupsiyaga berib, texnik ekspertizadan o'tkazib kelsa ham u ahamiyatga ega emas. Hattoki ilmiy kengashda mana korrupsiyaga berilib, o'tkazib kelsa ham kollegiyada qayta, kollegiyada biz juda ham qattiq tursak, o'tkazmasak, noxolis ishlasak, agar o'sha pastda turgan odam bilib tursa shunida, yo men jamoatchilik kengashiga qo'yib bering deb mahkam tursa, jamoatchilik kengashimiz turibdi. Endi mana shunday tizimni qilyapmiz va ochiq muhokama qilyapmizki, ochiq muhokamada hamma ko'rib turibdi. Agar jurnalistlarimizda, blogerlarimizda mana vazir noto'g'ri savol berdi, vazir o'zinikini o'tkazib oldi, vazir himoya qildi, hammasi ko'rib turibdi va buni biz YouTube'dan olib tashlaganimiz yo'q. 21 yil martdagidan bu hammasi ko'rinyapti. O'sha joyda noto'g'ri bo'ladigan bo'lsa, apellyatsiya beringlar, apellyatsiyada ko'rib chiqamiz. O'sha joyi, o'sha proyektni ko'rib chiqamiz. Shuning uchun mana shunday bir qadamlarni qo'yapmiz. Va yana bitta korrupsiyada tizimga e'tibor beradigan men aytishim kerak, vazirlik xodimlari, boshqarma boshliqlari, markaziy apparat birortasi ilmiy biz beradigan ilmiy loyihalarda ishtirok etishi taqiqlangan, mani buyrug'im bor. O'zimiz bu loyihalarda bittasida ham ishtirok etmaymiz. Faqat quyi tashkilotlarimizga, masalan, ilg'or texnologiyalar markazi ilm bilan shug'ullanadi, milliy ofisimiz bor, texnoparklarimiz bor, ularga ruxsat berganmiz, ular bizdan loyiha olishi mumkin, ular ham o'sha ilmiy subyekt, lekin bizni markaziy apparat boshqarma boshliqlarimiz, hududiy boshqarmalarimizga taqiq qo'yganmizki, birortasi ilmiy loyihalarda ishtirok etmaydi, o'zlari loyiha topshirmaydi. Mana shu 1 trillionlik loyiha bergan bo'lsak, bizni vazirlik xodimlari ishtirok etishi mumkin emas degan, bu ham korrupsiyaga qarshi kurash, bizning manfaatimiz yo'q bu loyihalarni. Bunisi o'tsa ham, unisi o'tsa ham. Shuning uchun albatta hali mana jurnalistlarimiz, sizlarning ham taklifingizlar kerak, tizimni o'zgartiradigan juda ko'p kamchiliklarimiz bor. Biz bunga doim tayyormiz. Men har qanday kasallikni, bu korrupsiya bo'ladimi, shunga o'xshagan har qanday narsani ochiqlik orqali davolash mumkin. Har qanday masalani ochiq ko'rish jamoatchilikni fikrini shakllanishiga va jamoatchilikni nazorati ostida bo'lishiga xizmat qiladi va bu o'z-o'zidan to'la ma'noda adolatni, haqiqatni qaror topishiga xizmat qiladi. Bizni jonli efirga ajratgan vaqtimiz yakunlandi. Yana agar mavodi jurnalistlarda qo'shimcha savol yoki intervyu kerak bo'ladigan bo'lsa, matbuot anjumanidan so'ng murojaat qilishlari mumkin. Bugungi tadbirda ishtirok uchun Innovatsion rivojlanish vaziri va mutasaddilarga minnatdorchilik bildiramiz. Hurmatli teletomoshabinlar, matbuot anjumanini yakunlaymiz. Keyingi matbuot tadbirlarida ko'rishguncha xayr.